Necha yoshda bolalarda adenoid operatsiyasini muolajasini o'tkazsa bo'ladi? Holatga qaraladi. Avvalambor bemor endoskopik yo'l bilan yoki rentgen orqali tekshiriladi. Agarda bemorda 3-stepen bo'ladigan bo'lsa, adenoid operatsiya qilgan ma'qul mumkin. Agar birinchi yoki ikkinchi darajalarda bo'ladigan bo'lsa, litina qilib ko'riladi, davo choralari ko'riladi. Agar davo choralari foyda bermasa va bola nafas olishga qiynalaversa, baribir operatsiya qilish kerak bo'ladi. Sababi, agar doimiy bolada nafas yetishmovchiligi bo'ladigan bo'lsa, boshda og'riq paydo bo'ladi, tishlardagi perikuslar o'zgarishi mumkin, bola xotirasi zaiflashishiga ham olib kelishi mumkin. Mana bu rasmda ko'rishimiz mumkin, adenoid birinchi stepen, ya'ni birinchi darajasi. Birinchi darajasida nafas olish 50% gacha saqlangan bo'ladi. Ya'ni bemor nafas olishga ozgina qiynalishi mumkin, lekin to'liq yopilmagan. Va shamollagan payti bu ikkinchi darajaga chiqishi mumkin. Hatto shamollash kuchli bo'ladigan bo'lsa, quloq eshitish pasayishi mumkin yoki og'izdan doimiy nafas olish mumkin, yurak otishi yoki kechqurun enurez, ya'ni kechqurun sip qo'yish holatlari ham kuzatilishi mumkin. Bu asosan 3-darajada kuzatiladigan holatlardan biri hisoblanadi. Agar sizni ham farzandingizda kechqurunlari xurrak otish yoki kechqurungi enurez, ya'ni sip qo'yish holatlari, og'izni ochib uxlash holatlari kuzatilayotgan bo'lsa, klinikamizga murojaat qilishingiz mumkin.